Assalomu alaykum. Bugun oshxonamizda hozirgi kunda mashhur bo'lib kelayotgan muzqaymoqli rol tayyorlaymiz. Bunga kerakli masalliqlar: 150 ml suyuq qaymoq, 150 ml yog'li qaymoq, 200 g sgushenное молоко, tabga qarab shokolad, yong'oq kerak bo'ladi. Birinchi ishimizda 200 g sgushenное молоконы idishga solamiz. Keyin uni ketidan 150 ml quyuq yog'li qaymoqni qo'shamiz. Keyin 150 ml yog'siz, suyuqro, lekin yaxshi ko'piradigan qaymoqni qo'shamiz. Keyin yaxshilab bir xil massa bo'lguncha aralashtirib olamiz. Keyin bu aralashmani gaz listiga qo'yamiz. Kattaroq bo'lishi kerak. Quyilganida yarim santimetrdan qalin bo'lib qolishi kerak emas. Undan ingichkaroq bo'lsa ham bo'ladi. Tekislab bo'lganimizdan keyin ustiga xohishga ko'ra maydalangan shokolad yoki yong'oq, kimga nima yoqsa shunaqa qo'shimchalarni sepsa bo'ladi. Hammasini sepib tayyorlab bo'lganimizdan keyin muzxonaga kamida 5-6 soatga qo'yamiz. Ko'proq tursa yana ham yaxshi. Menda hozir 10 soatdan oshib turdi, kechasi qo'ygan edim. Endi lopatkachani enini o'lchab kesib olamiz. Mana shu lopatkachada kesaman. O'shanga yonini kesib olish kerak oldi. Pichoq bilan shunaqa qilib hammasini bir xil o'lchab kesib chiqiladi. Endi rulet shaklida o'rab chiqamiz. Tegiga qattiqroq bosib yurg'izilsa, o'zi sekin o'ralib chiqadi. Shuna qilib hammasini listdan o'rab olamiz. Mana ice cream roll tayyor bo'ldi. Endi xohishga ko'ra mevalar yoki shokoladlar bilan bezatib dasturxonga tortiladi. Hammaga yoqimli ishtaha, yana keyingi videolargacha salomat bo'linglar.